Assalomu alaykum. San'atkorlar qanday tartibda soliqqa tortilishi belgilanmoqda. Shu bo'yicha juda ko'p fikrlar bildirilmoqda. Man kiritilgan qaror loyihasi bo'yicha o'zimni shaxsiy fikrimni bildirmoqchiman. Ya'ni 2026-yil 1-sentyabrdan boshlab barcha litsenziyaga ega bo'lgan san'atkorlar faoliyatini amalga oshirishda soliq mobil ilovadan foydalangan holda faoliyat yuritadi. Ya'ni o'zlarini o'sha boradigan joylari va vaqti bo'yicha ma'lumotlarni ushbu ilovaga kiritib, elektron ma'lumotnoma olib faoliyat yuritadi. Ya'ni o'sha 2026-yil 1-sentyabrdan 2029-yil 1-yanvarga qadar ular qat'iy belgilangan miqdorda soliq to'laydi. Ya'ni ularda uchta toifa bor, reyting guruhi bor. Birinchi reyting guruhi, ikkinchi reyting guruhi, uchinchi reyting guruhi. Birinchi reyting guruhi Toshkent shahrida uch minimal oklad, ikkinchi reyting guruhi ikki minimal oklad, uchinchi reyting guruhi bir minimal oklad miqdorida soliq to'laydi 2029-yil 1-yanvargacha. Ya'ni birinchi reyting guruhi 1 236 000 bugungi kunda, ikkinchi reyting guruhi 824 000, uchinchi reyting guruhi 412 000. Bu Toshkent shahrida. Boshqa joylarda pastroq bo'ladi. Ya'ni viloyat markazlarida 2 barobar, 1 barobar 0,5 va chekka tumanlarda 1 barobar 0,5 0,5. Uchta guruhniki mana shunaqa hisoblanadi. Lekin bu faqat 2029-yil 1-yanvargacha. 2029-yil 1-yanvardan boshlab san'atkorlar naqd pulda to'yga borolmaydi. Ular naqdsiz shaklda faoliyatini amalga oshiriladi hamda ularga 12% miqdorida soliq hisoblanadi. 12% solinadi, lekin ushbu hozir boya aytganim bor, shaharda 1 236 000, 824 000, 412 mingdan kam bo'lmagan. Masalan, 1 million to'yga bordi, unga 12% 120 hisoblanishi kerak, lekin unga qat'iy summa belgilab qo'yilgan, 1 236 000, shundan kamga borolmaydi. Bundan tashqari yana ma'lumotlar kiritilmasa, soliq ilovaga yuklamasa, ularga o'sha barcha noqonuniy tuzilgan shartnomalarining 20% miqdorida jarima bo'ladi, lekin eng kamida 8 240 000, ya'ni 20 barobar miqdorda jarima bo'ladi. Bundan tashqari ushbu noqonuniy faoliyati bo'yicha, huquqbuzarlik bo'yicha soliq organlariga murojaat qiladigan bo'lsa fuqarolarimiz, unga qo'llanilgan jarima eng kami 8200 bo'lsa, ko'proq ham bo'lishi mumkin, noqonuniy ishlagan ko'proq bo'lishi mumkin, o'shaning 20 foizi o'sha fuqaroga keshbek tarzida taqdim etiladi. Rahmat kattakon, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.